Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda buyrakda paydo bo'lgan toshlarni maydalab siydik yo'li orqali chiqarib tashlaydigan eng yaxshi malhamni tayyorlash yo'lini sizlarga taqdim etamiz. Demak, tinglang. Bu malham chayondan tayyorlanadi. Bu dori buyrakda paydo bo'lgan toshlarni maydalaydi. Uni iste'mol qilgan kishi buyrakda tosh paydo bo'lishidan qutuladi. Bu dori o'zini mijozi bilan emas, hissasi bilan ta'sir ko'rsatadi. 10 ta tirik chayon tutilib, toza temir qozonga solinadi va qozonning usti yopilib, xamir bilan suv oladi. Keyin o'choqdagi lovullab turgan cho'qqa qozonni qo'yib, bir kecha qoldiriladi. Keyin chayon kuli olinib, bir idishga solib qo'yiladi. Bu kul ozgina uzum sharbati yoki oz miqdordagi sirka bilan aralashtirilib ichilsa, toshni maydalab, siydik yo'li orqali bo'lak-bo'lak qilib chiqarib yuboriladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.